Keldim, bo'loqqa chiq tez. Bo'ldi, aka, mana chiqyapman. Nigor, yaxshimisan? Voy, qalaysan, Otabek, Tuzumsan? Rahmat. Anaqa kecha tug'ilgan kuning bilan tabriklamagandim. O'shanga men bu mana arz qilsam sovg'a. Kerak emas edi. Yo'q, nega unaqa deysan? Voy, akam, mayli ertaga gapirishamiz. Bo'pti, xo'p. Assalomu alaykum. Kim u? Kursdoshim. Nima, sen kursdoshing bilan shunaqa qo'l berib kulishaversanmi? Sen hozir begona erkakdan sovg'a olding. Seni bu senga ko'chaga chiqish ko'rsatib ber degani, xohlagan ishingni qiladi degani emas. Bilasanmi, erkak kishini boshida bitta narsa yegadi. Uylan bo'lsa ayol. Ayol kishi uydan chiqar ekan, erini, akasini, ukasini nomusini olib chiqib ketadi. Nomusi yo'q erkak bu erkak hisoblanmaydi. To'g'ri, hozirgi kunda erkak kishiga qo'l berib so'rash bu oddiy holatdir. Lekin men uchun oddiy holat emas bu. Tushundingmi gapimni? Tushundim, aka, boshqa aytaringiz kechiring. To'g'ri, buni senga chiroyli muomala qilib tushuntirsam bo'lardi. Lekin chiroyli muomala qilib tushuntiradigan narsa emas bu. Qaytib ko'rmayman bunaqa holat, tushundingmi? Men seni yaxshi ko'raman, singlim. Agar senga nimadir bo'lsa, men buni ko'tara olmayman. Tushundingmi? Ketdikmi? Ketdik.